Mana ushladi. Bering endi. Nimani bering? Bering, qishinglamang. Gap yo'q, gap yo'q. Aka, pastroqda Qani? mana shu holatda ushlab qolaman. Ha? O'sha holatda ushlab qolaman. Ya. Chertib yuboradi. Yomon ekan, yomon ekan. Yo'q. Yomon ekan. Qani? Yetmaydi ekan. Yana bitta ushlab ko'rasiz shu narsani. Vosh, hazilakam narsa emas ekan bu. Yo'q, вообще bu yo'q. Yo'q, 50 ta. Siri boradimi? Beringchi yana o'ziga beringchi o'ziga. Ya, kichinasi bor ekan, 50 ta qilib berdida bir marta. Kichinani ko'rdim ama hali yarim kilo go'sht qo'ynaganlar. Ha. Ko'rdingizmi? Gap. Vatan Gap. Quvvatni qaydan topish kerak o'shani ayting? Go'sht yeyish kerak. Ha? Go'sht yeyish kerak. Go'sht yeyish kerak. Gap yo'q. TikTokda kuzatamiz lekin.